Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah ibn Salam raziyallahu anhu. Bu kişi İslam'a kirişiden evvel Yahudilerin oğlumlarından idi. Abdullah ibn Salam raziyallahu anhu İslam'ı kabul qilganidan keyin Peygamber aleyhisselam'a kelib şunday dedi: Ya Rasulullah, Yahudilerini çakırıp men hakkımda soruşizi halayman. Ular eğer beni İslam'a kirganımı bilirse, şüphesiz beni anık ayıblaşadı. Beni her hal kemçiliklerim bilen hakarat kılışadı, menge tuhmat kılışadı deyip Abdullah ibn Salam raziyallahu anhu Peygamber aleyhisselam'a aytdı. Peygamber aleyhisselam o sahabiydi bir xonaga qamab qo'ydi da, so'ng boyagi Yahudiylar jamoasini chaqirdi. So'ngra ularni islomga da'vat qildi. O'zlarini kitoblardagi xabarlarni eslatdi. Ular payg'ambar aleyhissalom bilan haq to'g'risida tortishdi. Boyagi sahobiy eshitib turdi. Payg'ambar aleyhissalom ularni iymonga kelishlaridan nomid bo'lgandan keyin aytdi ki, Abdullah ibn Salam oranızda mavqeyi qanday, yani o haqida nima deysizlar? Deganida boyagi Yahudiler, u bizi sayidimiz, boshlig'imiz o'g'li, bizni olimimiz, olimimizning o'g'li deyishdi. Payg'ambar aleyhissalom aytdi, u islomga kirsa, yani Abdullah ibn Salam, islomga kirsa sizlar ham kirasizlarmi deb savol berdi. Yahudiylar, Alloh asrasin, islomga kirishi mumkin emas, Alloh uni islomga kirishidan saqlagan deyishdi. Ularga chiqib boyagi sahobiy aytdiki, ey Yahudiylar jamoasi, Allohdan qo'rqinglar. Muhammad alayhissalom sizlarga olib kelgan dinni qabul qiling. Allohga qasamki, u Allohning rasuli ekanini bilasiz. İsmi va sifatlari yozilgan manbani topgansiz. Men guvohlik beraman, albatta u Allohning rasuli. Unga iymon keltiraman, uni tasdiqlayman, uni e'tirof qilaman dedi. Yahudiylar to'stopolon qo'yishdi. G'alayon ko'tarishib, yolg'on gapirding. Allohga qasam, albatta sen bizni eng yomonimizsan. Yomonimiz bu o'g'lisan. Johilimizsan, johilimizni o'g'risan deb boyagi sahobiyni o'rtaga olishdi. Tuhmat qila boshlashdi. Payg'ambar aleyhissalomga boyagi sahobiy kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, sizga aytmaganmidim? Yahudiylar bo'xtonchi, yolg'onchi qavm. Albatta ular aldochi va buzuqlik ahlidir." dedi. Bugungi kunimizni dolzarb mavzusi bo'lgan Abdulloh domlamiz hafizahulloh domlamiz ma'ruzasini kimdir yashirincha zapis qilib tarqatib yubordi. Ya'ni u yerdan ko'p gaplar bo'lgan, bizga oladigan joyimiz kimlarnidir shaxsiyatiga, kimlardir nafsiga yoqmagan bo'lgan joyi, ya'ni Abror Muxtar Ali domlamiz haqida gapirgan gapi. Bu yerda insonlar shaxsiy adovatlarini o'rtaga qo'yib, endi Abdulloh domlamizga ham boyagi tuhmatlarni qila boshlashdi. Ibn Jauziy rahimahulloh nima degan edi? Kim musulmonlarni obro'siga til tekkisa, ularni tirnog'i ostidan kir qidirib, ayblarini ochishga urinsa, o'lim kelgan paytda Alloh taolo uni shahodat kalimasini aytishdan to'sib qo'yadi deganida. Ya'ni xolis fikr bildirgan ahli ilm domlaga tuhmat toshini otishni boshlashdi. Domlamizdan aytgan so'zlari ularga yoqmadi.
Emişki Abdulloh domlamiz noxolis fikir aytganmış. Xo'p, Abdulloh domlamiz noxolis fikir bildiribdi. Kim unda xolis? O'sha domlaning shaxsiyatini yomonlab domlalarni ulamolarni haqorat qilib, orqasida g'iybat qilib, buxtalar yog'dirayotganlar xolismi? Ayni shular mutaassib. Ayni shular mutaassib. Bir shaxsiyatni yomon ko'rgani uchun hattoki jannatga kirishlikdan ham voz kechib yuborgan odamlar. Bir kommentda ko'rib qoldim. Ya'ni aytayapti, shu Abror Muxtor bilan birga tirilishni xohlaysanmi desa, ya astagfirullah. Umuman jannatga kirishlik yozilgan bo'lsa, jannatni atmay qilib dozoqqa keta olaman deyapti bu badbax. U xommonmi senga u dozoq? Xommonmi? Bir kirib chiqib, ya bu menga yoqmadi jannat. Endi dozoqqa bora olaman degani. Shu darajada badbaxtlik, ya'ni mutaassiblar shu darajada. Payg'ambar aleyhissalom nima degandi mutaassiblik to'g'risida? Man da'a ila asobiyatin falaysa minna deganida. Ya'ni kim mutaassiblikka biziki biziki faqat biziki to'g'ri deb mutaassiblikka chaqirgan falaysa minna bizdan emas deganida. Qancha yillardan beri Abdulloh domlani butun o'zbek zamon turkiy xalqlar o'zbek, qirg'iz, tojik shu o'zbek tilini tushunganki insonlar Abdulloh domlani ma'ruzasidan foydalanib, ya'ni muhabbat bilan eshitib kelgan. Imini shu yomonlayotgan badbaxtlar ham eshitgan. Foydalanib kelgan ilmidan. Endi nima bo'ldi? Boyagi qissaga qaytamiz. Yahudiylar avvalida maqtashgan edi. Bu bizning olimimiz, olimimizning bolasi. Bu bizning sayyidimiz, sayyidimizning bolasi, ichimizdagi eng zo'ri deb turib maqtashgan edi. Avvalida qanaqa edi? Domla Alloh rozi bo'lsin. Da yangi darslarni kutib qolamiz. Domla umri uzoq bo'lsin. Bir uchrashkim bor edi deb yurgandir balkim ular. Lekin kechagi fikridan keyin nima emish? U odamni o'zi bilardik shunaqaligini. U odam o'zi bunaqa edi. Walan tardo anka al-yahud va al-nasara hatta tattabi'a millatahum degan oyat bor. Men bu oyat hadislarni mutaassiblar uchun aytmayapman. Ularga farqi yo'q. Haqni izlayapman, men haqqa ergashaman degan odamlar uchun bu oyat hadislar. Bu oyatning mazmuni nima edi? Yahud va nasorolar mazmuni shundayki, Yahud va nasorolar hech ham rozi bo'lmaydi, hatto ularni yo'liga yurmagunizgacha. Ya'ni ularni qachon millatiga yurib, ha, to'g'ri seniki demagunizgacha u sizlardan rozi bo'lmaydi degan. Biz bu mutaassiblarni yahudiy demaymiz. Yahudiy demaymiz, lekin ular bilan usul bir xil. Ya'ni sahobiyni hayotiga qaraydigan bo'lsak, ular u yahudiylarda ham xuddi shunday. Ya'ni avvalidan maqtab ularga yoqmaydigan ish qilib qo'ygandan keyin orqasidan yomonlab tuhmat bo'xtonlar qildi-yu. Bu hozirgi zamonimizdagi usuli bir xil mutaassiblar bilan. Shuni aytmoqchimiz. Bunday mutaassib insonlarni qarasangiz, o'zi uyidagi o'z farzandini, zurriyotini, tarbiyasini eplay olmaydi, lekin ummatni tarbiya qilishga harakat qilayotgan, ya'ni ummatga tarbiya qilishni uddalayotgan qaysidir dangalda qo'lidan kelganicha Alloh taolo qodir qilganicha uddalayotgan ahli ilmlarni, ulamolarni aybini topadi. Hayron qoladi odam. Abdulloh domla, Abror Muxtor Ali domla, hafizahumulloh. Alloh taolo ularni haqda bardavom qilsin.
Bu ummat ahmoq emas. Xossatan shu Mavaro-un-Nahr xalqi juda ko'plagan ahli ilmlarda tarbiya qilib yetishtirgan. Bu ummat biladi kim haq, kim nohaq. Ularga ummat ko'rkirona ergashmayapti. Ikkala domlamiz ham oyatdan, hadisdan, salaf ulamolarning fahmidan dalil keltiradi. Endi boyaginday mutaassiblar to'g'risida fatvo kitoblarida nima deyilgan? Shuni bir ko'rib chiqamiz. Bu fatvolarni manbasi bilan keltirilar ekan. Kimki ilmni va ulamolarni xor qilsa, kofir bo'ladi. Hidoyat al-Muftiyin. Ikkinchisi, kimki olimni haqorat qilsa, xotini unga harom bo'ladi. Muxtor al-Fatavo. Demak, unga tavba va istig'for lozim bo'ladi, nikohini va iymonini yangilash kerak bo'ladi. O'ylanib qarshilik qilinglar imomlarga, domlalarga, xossatan ularni peshvolariga. Agar er-xotindan bir murtad bo'lsa, oralariga ajralish tushgan bo'ladi. Zohiri rivoyatda shunday deyilgan. Ajnosda kelganki, kimki olimni haqorat qilsa, unga xotini harom bo'ladi. Imom Zufar va Imom Abu Yusuf rahimahumulloh har xil fiqhiy qarashlar to'g'risidagi asarda aytiladiki, kimki olimga past nazar bilan qarasa va haqorat ko'zi bilan qarasa, kofir bo'ladi. Va xotini boyin taloq bo'ladi deyilgan. Manba Muxtor al-Fatavo Jamiul Muzmarot. 6. Kimki Qur'onni yoki shariatni yoki ilmni yoki ulamoning hurmatini yengil sanasa, kofir bo'ladi. Jami al-Fatavo. 7. Ilmni va ilm ahlini hurmati shariatni buyrug'i. Chunki payg'ambar aleyhissalom aytganki, kimki olimni ikrom qilsa, meni ikrom qilgan bo'ladi. Kimki meni ikrom qilsa, darhaqiqat Alloh taoloni ikrom qilgan bo'ladi degan hadisi bor. 8. Fatvo to'plamlarida kelganki, boy kishi o'zini hashamati va shuhrati sababli faqih bir olimni oldiga o'tsa, joiz bo'ladimi deb Fahrul Islomdan so'rashgan, u zot shunday deb javob bergan. Yo'q. Unday qilib bo'lmaydi. Chunki bunda olimning hurmatini yengil sanash bor. Buxoro ulamolariga savol berildi. Bir boy odam majlisga kelib, olimdan yuqoriga o'tirsa, holbuki o'sha olim unga namoz, roza, zakot, haj, hayz va nifos kabi masalalarni o'rgatib yurgan edi. Unga hech narsa bo'lmaydimi? Deb savol berishdi. Buxoro ulamolari bu savolga javob berib aytdilarki, Imom Azam rahimahulloh buni holati to'rt xil bo'ladi degan. Hurmatini yengil sanab o'tadi yoki adovat sababidan o'tib ketadi, shaxsan adovat qilib qayerda bo'lsa yomonlab yoki xorlash maqsadida yoki mazah qilib, ya'ni ustidan kulib o'tadi. Shulardan avvalgi 3-tasida kofir bo'ladi. Ya'ni nima edi? Hurmatini yengil sanasa, adovat qilsa, shaxsiy adovati bor, qayerda bo'lsa orqasidan yomonlab, bo'xton qilib yuraveradi. Shu 3-tasida kofir bo'lar ekan, xotini taloq bo'ladi. Oxirgisida esa unga ta'zir beriladi, ya'ni ustidan kulib mazah qilgan bo'lsa, unga ta'zir beriladi, ya'ni had qo'llanadi. Va uni odobsizligi ommaga oshkor qilinadi. Oxirgisi, kimki biror olimga yoki faqihga zohir bir sababsiz dushmanlik qilsa, uni gapirgan gaplari, shariatni aytib bergani yoqmasdan yoki bir shaxsiy adovatini unga qaratsa, ya'ni faqihga yoki olimga,
onun kafir bolup kalışını havfu bor. Yani ihtiyat bolsun, dinden çıkıp oladı, dinden çıkışlık yakın oladı. Allah da Allah uzu bularını hak yoluna başlasın, kalp gözlerini açsın. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu.